patentim kuyib qolmasin deydigan bo'lsangiz, bu videorolik siz uchun. Demoqchi bo'lganim, juda ham ko'p odamlar haligacha o'ydamlikni topshirishni bilmaydi. O'ydamlikni topshirishning 4 ta yo'li bor. Agar siz topshirmaydigan bo'lsangiz, patentingiz 2 oy ichida kuyib qoladi, ishlamaydi boshqa. 4 ta yo'li bor topshirishni. Men sizlarga dehqonchasiga tushuntiraman. Birinchisi, qayerdan patent olgan bo'lsangiz, ana shu yerga borib turib, yana topshirib kelish. Ikkinchisi NFC orqali. Uchinchisi Goslug orqali. To'rtinchisi Pochta Rossiya. Men sizlarga eng yaxshisini taklif qilaman. Agar yaqin bo'lsa, borib topshirib kelinglar, erinmaydigan bo'lsanglar. Qayerdan patent olgan bo'lsanglar. Ikkinchi varianti, zo'r varianti bu Goslug orqali. Eng zo'r varianti. Обратно подтверждениясini ham olib bilasizlar. Что bazaga o'tirganini ham bilasizlar. Goslug orqali topshirsanglar. Kimdir aytishi mumkin, nimaga o'ydamlikni topshirish kerak degan, o'ydamlikni o'zi nima deydigan odamlar bo'lishi mumkin. Bu haqida biz podrobniy video chiqarganmiz. Buni qilmaydigan bo'lsangiz, patentingiz kuyib qolishi 100%. Gaplashamiz.